Tumanimiz so'nggi kunlarda tobora ochib borayotgani, yangidan yangi imoratlar qurilayotganligi, eskilari to'liq ta'mirdan chiqayotganligi albatta quvonarli hol. Aynan ana shunday imoratlardan biri sobiq Milliy bank binosi ham bugungi kunda mutlaqo yangi ko'rinish kasb etgan. Aynan bugungi videomiz davomida siz Humo savdo majmuasining yangi ko'rinishi haqida batafsil tanishib chiqishingiz mumkin. Demak, videomizni oxirigacha ko'ring, like tugmasini albatta bosing va biz shundan so'ng yanada yangidan yangi videolar Kosonsoyning ajoyib joylarini sizlarga taqdim etib borishda davom etamiz. Demak, ketdik. Humo savdo majmuasi umumiy 3 qavatdan iborat bo'lib, 1-2 qavatlarida 16 ta do'kon mavjud. Bu do'konlar oziq-ovqat, kiyim-kechak, kafe va boshqa turdagi tadbirkorlik uchun mo'ljallangan. Ko'rib turganingizdek, xonalar ancha katta. Maydoni esa 6 metrga 12 metr. Umumiy 72 kvadrat metrni tashkil etadi. Majmuaning 3-chi qavatida o'quv markazi tashkil etilgan bo'lib, kelgusida ushbu o'quv markazi o'quvchilar uchun albatta ta'lim berish uchun mo'ljallangan va barcha xorijiy tillar hamda arab tilidan kurslar tashkil etilishi rejalashtirilgan. Agarda sizda ham Humo savdo majmuasida tadbirkorlik faoliyatini boshlash xohishi tug'ilsa, ushbu do'konlardan birini xarid qiling. Do'kon ijaraga berilmaydi. Ma'lumot uchun quyidagi telefonlarga bog'laning.